San boshlab. Man xodim degani bu man sandan past degani emas, tushundingmi? Tushundim. Ha? Tushundim. Nimaga mani bunaqa qilib chaqirasan, ha? Nima, man odam emasman? Man ko'chada terlab pishib ishlatsam, atirlarni sepib urasan, sochingni chapqa tarab. Yana manga nimaga hayfsan berasan? Katta xolanikka hayfsan berasanmi har oy? Ha? O'zi 1 200 000 berasan. Yana shanba, yakshanba kelmasam, o'zingcha to'g'ri ko'rasanmi? Ey, oyligimni kesasanmi? Kreditim bor, 3 oy to'laydim uni. Yo'q, o'zim. San chora ko'rmoqchi bo'lsang, ana o'rinbosaring sakalta o'g'lingga chora ko'r, ha? Yoki gilam buxgalter ukangga chora. Ha? Manga chora ko'rasanmi san kelib kelib? Bu san o'qigan, man o'qimagan degani, san xohlagan ishingni qil degani emas, tushundingmi? Shunaqa deysan, xo'jayin. Qo'rqib ketsangiz kerak, ha? Ha, qo'rqib ketaman.